Assalomu alaykum, astamoshabin, yaxshimisizlar? Zo'rmi, hurmatli ishlar bilan. Hammalaringni barakalaringni bilsin, ishlaringga omad, sog'-salomat bo'linglar. Bugun bizga bir video kelib tushdi. Azizlar, shu videoga Toshkent shahridan keldi-da, Toshkent shahridan keldi. Bir iltimos qilishgan, hozir shu videoni bir sizlarga bir ko'rsatsam. Mana bu videoni ancha kundan beri mendan iltimos qiladi, shu vaqtim bo'lmadi, yana men nima deydi? Ko'nglim bo'lmadi, shu xonadonga bir ozroq bo'lsam yordam qilish kerak deb o'yladim. Yani hem telefon qilyapti, boshqa qilyapti, tushunmadim. Toshkent shahrida, Toshkent Hasanboy posyolkasi shekilli. Hozir mana ko'ramiz, bizga Telegramdan keldi bu xabar, iltimosnoma. Mana shuni hozir ko'ramiz. Xo'sh, mana, ha, mana. Mana prezidentimiz Asadbek Xoljanov degan. Yana qo'shimcha yozib video 41. Adres Toshkent tumani Hasanboy 237 uydan ekan bu yigit. Mana shu yerda mana videosi kelgan, bizga videosini ko'rganmiz. Shunga bir yordam puli so'rashganda, bir yordam qilingizlar. Men tushunmadim, Toshkentda bloggerlar yo'qmi? Ben yine bir iltimos so'ramoqchiman. Hurmatli bloggerlar, Toshkent viloyatidagi bloggerlar. İltimos shu xonadonga bir o'tinglar, yordam qilinglar. Bor-ku, menman degan bloggerlar Toshkentda. Neujeli Toshkent xalqi bizga Qashqadaryoga iltimos qilishadi. Yo'q, biz minnat qilishmas, biz qilamiz. Yordam qilamiz qo'ldan kelgancha. Azizlar, mana shu odam mana shu yotibdi, hali videosini ko'rsataman. Juda sekin gapirgan, men buni ovozlarini ko'tarib chiqdim, juda ovozi past bo'lganiga videosini. Shuning uchun bir yordam video qilyapman. Kimda kim qo'ldan kelsa marhamat shu yordam qilinglar. Iloji bo'lsa Toshkent tomonlariga bor guruhlar, toshkentliklarga tarqatinglar. Iloji boricha shu videoni qo'ldan kelgancha shu ishni qilaylik. Bir yordam qilaylik, bir bola kasallangan videoni ko'rsalaringiz tushunasizlar. Endi men qisqacha aytib o'tayman. Ular onasi ham bu 36 yildan beri kasal ekan bu yigit. 36 yildan beri kasal, onasi 71 ga kiribdi. Ona qaray ekan bunga bechoraga, ona yordam qilaylar deb ona ham chiqqan. Erta gapni ochig'i qisqasi, ona dunyodan o'tsa bu bolaga qaraydigan hech kim yo'q, yotib qoladi. Xullas, operatsiyasiga sal pul ko'proq so'ralayapti ekan, qimmat ekan da operatsiya. Shunga yordam so'rab chiqishibdi. Astomoshabin har kim o'zi biladi, xohlagan bir sum, xohlagan ikki sum deganday, hech kim majbur emas. Savob uchun ozgina tashlasalaring yaxshi bo'lamiz degan umiddaman. Yana bir bor sizlarga rahmat, ishlaringga omad, topganlaringni barakasini bersin. Mana shu savob ishlarga ozgina chiqarib tursalar, undan battar ham baraka bo'ladi. Omon bo'lasizlar, marhamat videoni ko'ringlar uchun nima deysizlar, nima xulosaga kelasizlar, sog' bo'lasizlar. Men yana bitta aytmoqchimanki, shu Hasanboy tumani, endi rayon Toshkent Hasanboy mutasaddilari bordir, mana hokimiyat boshqa, bir o'tinglar-u, bir qaranglar shuni so'nga bir. Qanday insonsizlar, toshkentliklar? Toshkentliklar meni eshitayotgan bo'lsa, bir shu insonga o'tinglar, Hasanboyga o'tinglar, qaranglar. Yordam qilingizlar, iltimos. Xayr, og'aylar sog'-salomat bo'linglar. Rahmat, videoni tomosha qiling. Hali yuramiyam, har doim duolaymiz. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Xoljonov Asadda onasi bo'laman. Shu o'g'lim oyoqqa turib ketishiga yordam beringlar. Qo'ltiqtayoqda yurardi oldin. Hozir 9 oy bo'ldi yotib qoldi. Assalomu alaykum yurtdoshlar.
Men Xoljonov Asad, Toshkent tumanida turaman. Mana 36 yildan beri shu kasal bilan og'rib kelaman. Balezim Bextirova deydi. Diagnozim bo'g'in og'rig'i bilan operatsiya qilish kerak. Har bitta bo'g'inga $5000 ketar ekan, o'shinga mana sharoitim to'g'ri kelmayapti. Sizlardan iltimos, yordam qilsanglar inshaalloh. Endi mana shu yaxshi bir niyatim onaxon bilan turaman. Onam 71 ga kelganlar. Xudo xolasa shu oyoqqa turib onaxonni xizmatlarida bo'lsam inshaalloh. Sizlardan iltimos qilaman. Qo'ldan kelgancha imkon qadar yordam bersanglar. Onam shu oyoqqa turib ketsam xudo xolasa. Shu kasalim tufayli oila qurolmadim, bola chaqam yo'q. Shuncha endi anchadan beri qiynalib, mana 9 oy bo'yapti. Hali yurolmayapman. Shuni davolanishga ham sharoitim yo'q. Inshaalloh yordam beringlar savob uchun, xudo xolasa. Hammangizga rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Har doim duolaringiz. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Xoljonov Asadda onasi bo'laman. Shu o'g'lim oyoqqa turib ketishiga yordam beringlar. Qo'ltiqtayoqda yurardi oldin. Hozir 9 oy bo'ldi yotib qoldi. Ko'z tirligimda shu o'g'limni uyli joyli qilsam deyman. Bola chaqali bo'lsin deyman. Mendan keyin qiynalmasin. Shu operatsiyasiga, lechenesiga yordam beringlar, iltimos sizlardan. Yordam beraman degan insonlarga rahmat, jannat qilsin, kelganlarga rozi bo'lsin.